Chiroyli tarona men o'ylaymanki ko'pchilikka manzur bo'ldi. Va endi esa asosiy mavzularda davom etamiz. Bilasiz, insonni tafakkurini boyituvchi va hamisha uni yorug' yo'llar tomon yetaklovchi, asosiysi hayotda hech qoqilmasligiga beminnat xizmat qiluvchi vosita bor. Bu sababli kitob. To'g'ri. Kitob oddiy qog'oz emas, balki inson ongini, tafakkurini rivojlantiradigan va inson uchun kerak bo'ladigan qurol hamdir. Xuddi shunday. Aqlni qurol. Aqlni charxlaydi. Deylik, inson chanqasa suv ichadi, to'g'rimi? Albatta. Tabiiy bu jarayon. Xo'p, insonning kitobga bo'lgan chanqog'i ham bo'ladi. Albatta. Uni mutolaasiz uni o'rnini hech narsa bosa olmaydi-da. Ma'naviy ozuqa beruvchi yagona vosita bu kitobdir. To'g'ri. Bunday olganda miyamiz chanqasa kitob o'qishimiz kerak. To'ppa-to'g'ri. Va shuning uchun 21-27 aprel kuni mamlakatimizda kitobxonlik, demak, haftaligi bo'lib o'tyapti. Mamlakatimiz bo'ylab to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, O'zbekiston kitobxonlar yurti shiori ostidagi 5-respublika kitobxonlik haftaligi Surxondaryo viloyatida ham katta tayyorgarlik bilan juda chiroyli, yuqori saviyada tashkil etilgan holda davom etyapti. Har kuni har xil rejalar, har kuni har xil tanlovlar, tadbirlar bo'lib o'tyapti. Keling, ayni jarayonlarda ishtirok etayotgan mutaxassislarni bugun o'sha insonlarga ko'proq kitob mutolaasi bilan shug'ullanish imkonini yaratib berayotgan kutubxonachilarni bugun studiyamizga taklif etganmiz, ular bilan suhbatlashsak. Bugun studiyamiz mehmonlari Adib Sobir Termiziy nomidagi viloyat axborot kutubxona markazi direktori o'rinbosari, kutubxona a'lochisi, ko'krak nishoni sohibasi Mehriniso Mamatxo'lova hamda bugun ushbu nurli manzilda ishlayotgan, ya'ni kutubxonalarni biz nurxona deymiz. Ayni manzilda, ya'ni ushbu axborot kutubxona markazida ishlayotgan mutaxassislarimiz Dilnuraxon Shonazarova hamda Iroda Shamsiddinovalar bugun tashrif buyurganlar. Xush kelibsizlar. Xuddi to'yni e'lon qilayotganda hayajonlandik. Yaxshi kun haqida xabar berish bu zo'r. Ayniqsa kitoblar haqida gapirganda hamma o'zini eng bir quvonchli kunini gapirganday gapiradi. Eng yaqin do'stimizda, chunki Mehriniso opa, to'g'rimi? Keling, 5-respublika kitobxonlik haftaligi Surxondaryoda qay tartibda start oldi va bugun qanday davom etyapti? Shu haqida to'xtalib o'tsak. Assalomu alaykum. Bizning Adib Sobir Termiziy nomidagi Surxondaryo viloyatimiz kutubxonachilari ham O'zbekiston kitobxonlar yurti kitobxonlik haftaligini katta shodiyona bilan kutib olishdi. Kuni kecha ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Bunda viloyatimizdagi yozuvchilar, olimlar, adabiyotshunoslar, ma'naviyatchilar, qolaversa bolalar kutubxonasi, ko'zi ojizlar maxsus kutubxonasi mutaxassislari, talaba yoshlari bilan keng nishonlab oldik. Hafta davomida biz ham o'zimizning tadbirlarimizni ketma-ketlikda davom ettirmoqdamiz. Tadbirlarimiz bir-biridan qiziq. Bu kitobxonlik haftaligining asosiy maqsadi aholini, yoshlarni kitobga bo'lgan muhabbatini, sadoqatini, kitobga bo'lgan hurmatini yanada oshirishdir. Quvonarlisi shundaki, bizning viloyatimizda 2025-yil kitobni qadrlash va mutolaa yili deb e'lon qilindi. Bu esa haftalikning yanada chiroyli o'tishiga katta shukuh bag'ishladi. Haftalik davomida davlat xizmatchisi kutubxonada bir kun shiori ostida, loyihasi ostida davlat tashkilotlari xodimlari kutubxonada tashrif buyurib, kutubxonaga a'zo bo'lib, viloyat axborot kutubxonamiz faoliyati bilan kengroq tanishmoqda. Undan tashqari bizning tuman axborot kutubxona markazlarimizda tuman hokimliklari tomonidan 3 kundan buyon 500 nusxadan yangi o'zbek va jahon adabiyotining eng sara namunalari bilan sovg'a tariqasida hadya qilishmoqda. Kutubxonamiz fondlari yangi adabiyotlar bilan yanada boyitildi. Bu juda yaxshi. Mana shu tadbirlarda aholi qanday qiziqish bildiryapti? Aholi, yoshlar, asosan talaba yoshlar, yozuvchilar, adabiyotga qiziquvchilar haftalik davomida faol qatnashmoqda. Kecha ham tadbir bo'lib o'tdi, ikkita tadbir bo'lib o'tdi. Tadbirimizda xayrixoh yoshlar, qiziquvchilar o'zimizning ijtimoiy tarmoqlarda e'lon berganmiz. Shu bo'yicha kutubxonamiz aholi, yoshlar, kitobxonlar bilan gavjum bo'ldi. Kecha Surxondaryoning To'maris ayoli Rayhon Rahima bilan katta uchrashuv bo'lib o'tdi. Bu uchrashuvda 100 dan ortiq talaba yoshlar, ayollar, mahalladagi kitobxon onalar ham faol ishtirok etdi. Bu tadbirga yanada katta kayfiyat ulashdi. Judayam zo'r. Bugungi kunda Surxondaryo viloyatida nechta kutubxona bor, Mehriniso opa? Va uning fondi qancha?
Bugungi kunda Surxondaryo viloyatimizda jami kutubxonalar soni 1064 tani tashkil etadi. Viloyat bo'yicha bu oliy ta'lim muassasalari tizimida maktabgacha ta'lim maktablar, maktab kutubxonalari, ko'zi ojizlar maxsus kutubxonalari, undan tashqari bolalar kutubxonasi, tasarrufdagi kutubxonalar, bizning viloyat axborot kutubxona muassasalarimiz o'zimizning tumanda 14 axborot kutubxona markazimiz faoliyat yuritadi. Ularning asosiy kitob fondi 761 ming nusxani tashkil etadi. Zo'r. Endi bitta savol paydo bo'ladi, Sabrinaxon. So'rayapman, masalan, deylik menda bir 300 tacha kitob bor. O'zim mahallada kutubxona tashkil qilmoqchi bo'lsam, talabi qanaqa Mehriddin opa, masalan? O'zini shaxsiy kutubxonasini biron bir bino olib foydalanib, aholiga bepul xizmat ko'rsatsa ham yoki pulli xizmat ko'rsatsa ham, kutubxona tashkil qilishni tartibi haqida ham to'xtalib o'ta olasizmi? Albatta, hozirgi kunda uy kutubxonalari, mahalla kutubxonalariga ham katta e'tibor qaratilmoqda. Siz o'zingiz xayrixohlik bilan o'zingizning uyingizdagi, javoningizdagi kitoblarni shu mahalla kutubxonalari qolaversa, chekka qishloqdagi uy kutubxonalarida o'sha aholini kitob bilan ta'minlash maqsadida xayrixohlik bilan o'sha kitoblar ro'yxatini tuzib, shu kitoblarni bor mahalla xodimlari bilan birgalikda kelishib, o'sha kitoblarni hadya qilishingiz mumkin. O'sha kutubxonada siz bergan kitoblar o'sha mahalladagi minglab yoshlarni, aholini kitob mutolaasiga jalb qilgan bo'lasiz. To'g'ri. Shunda bir savol tug'iladi. Mana ko'pchilik yoshlarimiz aynan kutubxonaga borib o'qish o'rniga elektron kitoblardan foydalanishadi. Kutubxonalarda yoshlarning kitobga bo'lgan qiziqishi qanday? Masalan, elektron kitoblarga bo'lgan ehtiyoj ko'proqmi yoki kutubxonaga borib o'qigan kitoblarni? Marhamat, yoshlar bilan ko'proq ishlaydilar. Avvalambor assalomu alaykum. Bizda hozirgi kunda siz aytyapsiz elektron kitoblar oddiy kitoblardan ko'ra ko'proq o'qiladi deyapsiz, lekin bizda asosiy elektron kitoblarni kamroq o'qishadi bizda. Asosan oddiy kitoblarga ko'proq talab ko'p bizda. Bosma kitob. Har doim keladi, bizni abonement bo'limimiz bor. U yerda keladi kitobxonlar. Bizga shu kitob kerak. Masalan, bizning fondimizda bo'lmasa, u kitobni bizga elektron nusxasini so'rashadi. Elektron nusxasini topib berishga harakat qilamiz. Lekin ularga elektrondan ko'ra nisbatan oddiy kitoblarni ular ko'proq afzal ko'rishadi u kitoblarga nisbatan. Misol uchun men tadqiqotchiman, menga elektron nusxa nima uchun kerak? O'sha o'zim yozayotgan ilmiy ishimda ma'lum bir joylarini o'sha adabiyot sifatida olishim uchun. Qo'lda terib yozganimdan ko'ra, undan o'sha ko'chirib olib, o'sha manzillarini ko'rsatib ketganim menga qulayroqda. Lekin Sabrina ham deb so'ramoqchi bo'ldi-da, bosma mana nashr etilgan kitoblardan ko'ra elektron kitoblarning ommalashib borayotgani qay darajada? Baribir ham shu qo'lda ushlab yurganga yetmaydi-da. Albatta. Men ham deb ta'rif bergan bo'lardim. Yaqinda birov shunaqa so'radi. Elektron kitobni afzal ko'rasizmi yoki bosma nashrdagi nima? Nonni qaysini afzal ko'rasiz dedim Mehriddin opa. Rasmini ko'rib ham to'yib qolamizmi dedi. Yo'q dedilar. Kitob ham xuddi shunaqa qo'lingizda ko'tarib yurganga nima yetsin, to'g'risida. Lekin qulaylik tomonlari ham bor-da elektron kitoblarning. To'g'ri, bor, har xil. Vaqtdan yutasiz masalan. Shunga qo'shimcha borib o'tsam yoshlar, ko'proq yoshlar kutubxonada kelib vaqtini qizg'anishadimi? Shuning uchun ham bizda shunday xizmat yo'lga qo'yilgan. Onlayn kitobxonlarni a'zo qilib masofadan xizmat ko'rsatish ham yo'lga qo'yilgan. Bizni o'zimizning veb-saytimiz, Telegram sahifamiz orqali bular o'zlariga kerakli kitoblarga buyurtma berishadi. Shu asosda biz ularga kitoblarning elektron nusxasini ham taqdim qilamiz. O'zimizning kitob fondimizni hozirgi kunda 80% elektron ko'rinishga o'tkazib bo'ldik. Bu bizning bazamizda saqlanib kelyapti. O'zimiz fonddagi kitoblarni ham agar bo'lmasa boshqa kutubxonadan olib elektron nusxasini taqdim qilishga biz harakat qilyapmiz. Kitobxona talabini bajarish biz kutubxonachilarning asosiy vazifamizdir. To'g'ri. Ular kutubxonaga kelishga vaqt topa olmas, lekin kutubxona ularning oldiga borishga doim vaqti bor. Yangi kitoblarni tavsiya berishda zo'r imkoniyat. Telegram guruhi orqali men doim kuzatib boraman. Mehriddin opa, haqiqatan ham to'g'ri ta'kidlab o'tyapsiz. Har kuni asarlarni mutolaa sifatida taklif ham qilishadi. Tavsiya ham qilib borishadi. Endi bu asarni o'qing, bu asarni o'qing yoki doimiy o'sha elektron manbada topib olasiz. Bu yaxshi. Bugun esa yana bir savol, Dinora, yoshlar qay darajada bugungi tadbirlarga jalb etilyapti? Ular bilan qanaqa ko'proq
tadbirlar tashkil etilyapti? Bizni 5-respublika kitobxonlik haftaligimizda asosan keladigan tashrif buyuruvchilarimiz yoshlarni tashkil qiladi. Chunki kutubxonamizni ham asosiy deyarli 80%ni yosh kitobxonlar tashkil qiladi. 15 yoshdan 30 yoshgacha bo'lganlar bizdan nisbatan ko'proq. Haftaligimiz doirasida ham biz ko'proq universitetlar, keyin tashkilotlar bilan hamkorlikda ishlayapmiz. Eng ko'prog'i universitetlar hisoblanadi. Termiz davlat universiteti, keyin Termiz iqtisodiyot va servis universiteti va Termiz davlat pedagogika institutlari hozirgi kunda haftaligimizda juda ham aktiv qatnashmoqda. Ular bizni zakovat intellektual o'yinlarimizga, ekskursiyalarga deyarli har kuni 2-3 ta guruh bo'lib kelib tashrif buyurishib ketishyapti. Yaqinda bugun bizda diktantlar tanlovi bo'ladi. Buni bizda Ichki ishlar boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazyapmiz. Ular bizda qatnashganlaridan keyin ularga o'zimiz kutubxonamizni, esdalik sovg'alarimizni taqdim etamiz. Haftalik yakunida ularni hammasini tashakkurnoma va esdalik sovg'alarimiz bilan taqdirlaymiz hammasini. Zo'r diktantlar tanlovi ekan. Demak, unda hamma qatnashishi mumkin. Ha, hamma. Demak, haftalik davomida mana shunday tadbirlar ko'pgina o'tkaziladi. O'zi tadqiqotlarga qaraganda muvaffaqiyatli insonlar kitob o'qiydigan insonlar ekan. Bu albatta katta bir natija. Demak, mana shu haftalik davomida muvaffaqiyatli insonlarimiz yanada ko'payishadi. To'g'ri. Mana hibsxona, ya'ni ma'lum bir jinoyat sabab qamoqqa olingan shaxslarning 40% o'sha hibsxonalarda, turmaxonalarda ularga kitob taqdim etilganligi uchun ozodlikka chiqqandan keyin boshqa jinoyatini qayta sodir etmas ekan. Eng xavfli jinoyatchilar ham. Qarang, kitob ularga qay darajada yordam beradi. Va statistik fakt bor. Kitob o'qiydigan insonlarning 98% hayoti davomida muvaffaqiyatsiz qadam tashlamas ekan, 2% esa yo'lda chalg'ib ketar ekan. Ya'ni yo'lda chalg'ib ketadigan ham shu kitobni oxirigacha o'qimaydiganlar bo'lsa kerak deb o'yladim. Yarmigacha kelib, yarmigacha kelib o'qib bo'ldim. Boshini o'qiydi, oxirini o'qiydi, bo'ldi, o'zi xulosa qiladi. O'zi kitobxonlar kitobni o'qishni boshlagandan 18-betiga kelib, yo u kitobni davom ettirar ekan yoki o'sha kitobni yopib qo'yar ekan. Qoyil, Iroda, to'g'rimi? Bu gapingizga qo'shilaman. Biz yil davomida hamkor tashkilotlar bilan aloqalarni yo'lga qo'yganmiz. Kuni kecha Imom Termiziy nomidagi ilmiy tadqiqot markazi bilan ham memorandum imzolandi kutubxonamiz bilan birga. Hafta davomida O'zbekiston Yozuvchilar uyushmasi bilan hamkorlikda ham tadbirlarimiz mavjud. Meni quvontiradigan jihati shunda bo'ldiki, vohamizning barcha hamkor tashkilotlari o'z yordamlarini ayamasdan bizga chiroyli, yaxshi tadbirlarda tashkil etishimizda o'z qo'llaridan kelgancha yordam beryaptilar. Haftalik davomida har chorakda Surxon nashr tomonidan nashr qiladigan kitoblar mavjud. Bu kitoblarning taqdimotlari tayyorlangan hamda yoshlar o'rtasida targ'ibotlar uyushtirilmoqda. O'lkaning mashhur ijodkorlari bilan ham chiroyli tadbirlar o'tkazilyapti. Yoshlar o'zlari qiziqqan savolga o'lkamizdagi, vohamizdagi lider insonlar tomonidan javob olyaptilar va ular ham vaqtlarini ayamasdan bizning kutubxonamizga tashrif buyuryaptilar. Juda ham zo'r. Mehruz opa, suhbatimizni shu yerda yakunlaymiz. Chunki haftalik doirasidagi hamma suhbatlarni gaplashib qo'ysak, yana hali joylarda uchrashib qolamiz va jarayonlarni hafta davomida taqdim etib boraveramiz. Asosiysi xursand bo'lganimiz, bugun o'sha yetakchi kutubxona hisoblangan Adib Sobir Termiziy nomidagi viloyat axborot kutubxona markazi to'g'risi o'tsangiz ham qaytsangiz ham gavjumligini ko'ryapmiz-da. Demak, haftalik haqiqiy surxondaryoliklarning kitobsevar ekanligini ko'rsatib qo'ya oldi. Chunki kecha 2 marta o'tdim. Undan oldingi yana bir marta o'tdim, haqiqatan qarab o'tdim. Qani haftalik doirasida odamlar bormi-ki, rostdan gavjum yarmarkalar bo'lyapti. Xo'p, uchrashuvga kelganlar qancha, talabalar, kitobxonlar qancha, hammasi bizni yanada ushbu bayramimizni, festivalimizni, tadbirimizni, haftaligimizni zo'r bo'lishini ta'minlab bera olyapti. Demak, kitob o'qish uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Ha? Bizdan birgina vazifa kitob o'qish. Mehruz opa, Irodaxon, xush kelibsizlar. Rahmat. Rahmat. Kundalaylari bo'lsa, kitobxonlarga bir chorlovlar bo'lsa, Mehruz opa eshitamiz. So'nggi so'z o'rnida. Vohamiz yoshlarini, aholisini kitobxonlik haftaligiga chorlab qolaman. Ularni farzandlari oilaviy bo'lib, jamoa bo'lib kelib
kutubxonamizga a'zo bo'lib, o'zlarini sevimli kitoblari, sevimli yozuvchilari bilan yuzma-yuz bo'lib uchrashishni taklif qilib qolaman. Vohamiz ahlini kitobsevarlikka, kitob madaniyatini yuksaltirishga, o'z xizmatlarini ayamaslikka chorlab qolaman. Kitobxonlik haftaligi hammamizga muborak bo'lsin. Rahmat. Rahmat, Sizga ham muborak tashakkur. bo'lsin.